Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasini tomosha qilib turgan hurmatli do'stlar, qadrli obunachilarimiz. Albatta, to'g'ri topdingiz. Yana bir bor sizlar bilan uyga tashrif loyihasi bo'yicha didor ko'rishtiribmiz va bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Marhamat tumani O'qchi yuqori Beshkapaga tashrif buyurdik. Bugun tug'ilgan kun emas, doim ko'pchilik biladi, biz tug'ilgan kunlarga, shunaqa to'ylarga boramiz. Bugun Doston akam bizga shunchaki onajonlarni xursand qilish uchun dunyoga keltirib, oqiyub oq taraf elga qo'shib shunaqa darajaga yetishiga sababchi bo'lgan uchun onajonlarni shunchaki xursand qilish uchun bizga murojaat qildilar. Hozir kirib Oliyaxon onamizni xursand qilib, farzandi jo'natgan sovg'alarini berib ko'ngillarini ko'tarib chiqamiz do'stlar. Sizlar ham bilib olinglar, tug'ilgan kun bo'lish shart emas. Shunchaki onajonlar xursand qilish uchun ham shu nomerlarga telefon qilib bizga murojaat qilaverasizlar. Demak, uyga tashrif navbatdagi soni biz boshladik. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir, suyanganimdir xumorim. Assalomu alaykum. Bitta qarzlar shop qilamiz endi. Kamchilik bo'lsa-ham. Avvalambor hammalarga assalomu alaykum. Assalomu alaykum onajon. Sog'ligingiz yaxshimi? Avvalambor sizni shunaqangi farzandni dunyoga keltirganingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat aytamiz onajon. Mana biz odatda tug'ilgan kunlarga boramiz yoki to'ylarga boramiz onajonlarni tabriklagani. Bugun Doston akam bizga murojaat qildi. Shunchaki onajonimni sog'indim, ularni ko'ngillarini ko'tarib, xursand qilib kelinglar, tug'ilgan kuni bo'lmasa ham deb bizga murojaat qildi. Bunaqa murojaat qiladigan farzandlar juda ham kamdan-kam bo'ladi. Hammaga shunaqa mehribon farzandlar nasib qilsin onajon. Shuning uchun musofirlarga farzandingiz Doston aka qolaversa shu yerdagi jamiki farzandlar nomidan shu jannatim onam gul ularni qarsigilar bilan onajon qabul qila olasiz. Sog' bo'ling loyim. Bo'linglar sizlar ham. Yuzlarga kiring. Charchamanglar. Inshaalloh. Albatta onajon, sovg'alarimiz hali tugagani yo'q. Hayot izomida Qur'ondek az bo'lib yuringni, Qur'on kitob naborlarini olib keldik. Inshaalloh bormagan bo'lsangiz shularni haqiqiylariga borib, borgan bo'lsangiz qayta-qayta borib hoji onalar bo'lib yurish nasib qilsa onajon, buni ham qabul qila olasiz qarsilar bilan albatta. Va albatta shunaqa yaxshi kunlarimiz, xursandchiliklarimiz, shirinliklarimiz to'xtamsiz bo'lmaydi. Albatta ushbu tortimizni ham topshirib qo'yamiz. Voy, sizlarni bilganimda oshiqib turardim. Yo'q, boshqa xudo xolasa endi albatta tortimiz qo'llaringizga sig'madi. Xo'p, onajon, esalik uchun mana syomka bo'lyapti. Bizni mana shu musofirdagi farzandingiz tomosha qilyapti, ko'p yurtdoshlarimiz tomosha qilyapti. Endi bitta duo qilib berasiz endi farzandingizga, elimizga, yurtimizga. Keling, men buni o'qitiraman. Iloho, amin. Yurtimiz, elimiz tinch bo'lsin. Eng avvalo mana shu yurt boshimiz tinch bo'lsin. Uni qo'llab quvvatlagan mana bolalarimiz yurt elda ishlab yuribdi, mana uzoq safarlarda, ular sog' bo'lsin, mahalla ko'ylarimiz tinch bo'lsin. Sizlar ham ilohim xalqni ishida charchamay, sog' salomat ishlab ish yo'llaring ochiq bo'lsin ilohim. Hamisha rahmat onajon, siz ham yuzlarga kiring, doimo farzandlarga shunaqa duo qilib yurishda charchamayin deb qolamiz, davom etamiz. Endi bu opalarimizdan ham bir ikki og'iz onajonimizga qanaqadir gaplar, Doston akamga qanaqadir bir tilaklar bo'lsa endi bildirib qo'yasiz. Mana ukamizga rahmat, mana musofir deb shunday qilib onalarini tabriklayapti ekan, hamisha omadini bersin, sizlarga ham omad tilaymiz ukalar, hamisha tinch bo'linglar. Rahmat, inshaalloh aytganingizga sizlar ham sog' bo'linglar. Qani, rahmat sizlarga ham Doston bek, shunchalik onalarni hurmat qilib mana va shunchalik tabriklar bilan jo'natsiz, doimo ishlaringiz olg'a bo'lsin. Sizlarga ham rahmat, shunchalik kelib hurmat qilib ashar bilan tabriklab ketganlarga hamisha omadingizni bersin, omadingizni bersin, ishingizni nimalarda charchamanglar ilohim sizlar ham. Inshaalloh aytganlar bo'lsin. Rahmat opa, sizlar ham sog' bo'ling, shu onajonimizni yoshlarga yetkazing. Yana bir bor sizni tabriklagan holda shu musofirdagi farzandingiz nomidan yana bir qo'shiq bor, ushbu qo'shiqni shu farzandingiz nomidan qabul qila olasiz. Marhamat. Tabriklaymiz onajon. Rahmat ilohim. Uyim deb uyimdan olislardaman, ro'zg'orim kunlari bitmaydi sira. Yaratganim sendan yolg'iz o'tinchim, men uyga qaytguncha onamni asla.
Onam deb sog'inib tinmas ko'z yoshi, ko'zlarim yoshlatma yetmas bardoshi. Bir kun qo'li og'rir, bir kun boshi. Men uyga qaytguncha onamni asla. Onam deb sog'inib tinmas ko'z yoshi, ko'zlarim yoshlatma yetmas bardoshi. Bir kun qo'li og'rir, bir kun boshi. Men uyga qaytguncha onamni asla. Sog'inmay yursin, darmonda qoldimas, salomat bo'lsin. Yunde yursin, ko'rsin, men uyga qaytguncha onamni asla. Olmadim kirmoqda oz malomat, yurtimga qaytaman sog'u salomat. Oqargan sochlari senga omonat, uyga qaytguncha onamni asla. Yonida men yo'qman, o'ksib qolgandir, hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. Siz bergim Allohim meni ishontir, men uyga qaytguncha onamni asra. Yonida men yo'qman, o'ksib qolgandir, hech kim yo'q xonada yig'lab olgandir. Siz bergim Allohim meni ishontir, men uyga qaytguncha onamni asra. Doim sog' bo'ling, salomat bo'linglar, onajon umringiz uzoq bo'lsin. Xudo xolasa mana shu Dostonbek akamiz ham shu bag'ringizga O'zbekistonga eson-omon qaytib kelsin deb qolamiz. Xudo xolasa kelganda yaxshi kunlarda, tug'ilgan kunlarda kelib, hoji to'ylar qilar shu kunlarda kelib bizga xizmat qilish nasib qilsin deb qolamiz. Davom etamiz. Qo'shiqlarni, tabriklarni eshitdik. Endi esa albatta har doimgidek esdalik uchun rasmlarga tusha olamiz. Navbat fotosessiyaga. Onam kasalman demang, bolam kasalman demang, holi yomonman demang, adam bo'laman. Jonu jahonim mening, gulu rayhonim mening, so'lib boryapman demang, tamom bo'laman. Onajon, yana bir bor tabriklaymiz. Sizlar ham sog' bo'ling, salomat bo'ling. Xonadoningizdan shunaqa yaxshi kunlar hech qachon tark etmasin. Endi onajon, bizga bitta duo qilib berasiz, endi xudo xolasa. Qani ilohim. Ilohim, amin. Ish yo'llaring ochiq bo'lsin. Hamisha yo'llarda, cho'llarda xudo saqlasimi to'rtta qildiradi tepasida yuribsizlar. Ilohim, hamisha xudo o'zi mo'l ko'zida ko'rsin. Inshaalloh. Ishlaring oldiga yursin. Hamisha shunaqa yurtlarda nimalar ishlarida omadinglarni bersin. Allohga rahmat, onajon, siz ham sog' bo'ling, yuzga kelib xursand bo'ldingizmi onajon? Bu sovg'alar keyingi darajali. Birinchi o'rinda sizning xursandchiligingiz va farzandingizdan bizni ko'rib turibdi. Shu xursand bo'lgan bo'lsangiz bo'ldi. Farzandingizdan xursand odam yo'q sizni shunaqa. Ko'zingizdan yosh oqsa ham shunaqa quvonch yoshlar oqsa onajonlar. Umid zo bo'lsin, sog' bo'ling, yaxshi kunlar. Xo'p, demak aziz do'stlar, shunaqa yuqori kayfiyatda navbatdagi uyga tashrif loyihamiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. O'ylaymizki, bizni jo'natganlar Dostonbek aka, sizlarga ushbu uyga tashrif manzur bo'ldi, yoqqan bo'lsa, xursandmiz. Qanaqadir kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, albatta uzr so'rab qo'yamiz. Siz ham uyga tashrif loyihasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. 24 soat butun O'zbekiston bo'ylab xizmatingizdamiz. Sog' bo'linglar, rahmat.